Alloh taolo hunarli, mehnatkash mo'minni yaxshi ko'radi. Musulmon odam mehnatkash bo'lishi kerak. O'zining tirikchiligini, o'zini nafaqasini zimmasiga olish kerak. Bola chaqasini, hattoki shunday bir fatavolar bor. Bandani nafl ibodat bilan oyoq beli og'rib, charchab, horib qolgan holatidan ko'ra halol kasbdan charchab, horib qolgan holati Allohga xush yoqadi. Halol kasb bu ibodat. Tirikchilik qilyapsizlar mana hammanglar, bola chaqam, ro'zg'orim deb, bu ibodat azizlar. Mo'min odam, musulmon odam rizqi Allohdan ekanligiga iymon keltiradi va buning uchun harakat qiladi. Hattoki o'zining suygan payg'ambarlari ham mehnat qildilar, tirikchilik qildilar, rizqni Allohning huzuridan, balki Allohning huzuridan rizqni talab etishga o'zlari mehnat qildilar. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: "Innalloha yuhibbul abdal mu'minal muhtarif." Mo'min odam ilmli bo'lishligi barobarida, saxiy bo'lishligi barobarida, ibodatli bo'lishligi barobarida mehnatkash bo'lish kerak. Shu yerda o'tirgan hammanglar mehnat qilyapsizlar, tirikchilik qilyapsizlar. Bitta narsani esdan chiqarmanglar. Agar o'sha mehnatingizda, kasbingizda halol bo'lsangiz, siz Allohning yo'lidagi yigitsiz. Kasb-kor qilyapsiz. Bola chaqam, ro'zg'orim deb yuribsiz. Bundan ulug' ish yo'q.